bitta muruvvat massivini ko'radigan bo'lsanglar, bu yerda urbanizatsiya nuqtai nazaridan hozirgi rejamiz kichkina shaharcha barpo bo'ldi. Bu shaharcha har tomonlama xalqimizga hayotda nima kerak bo'lsa hammasi bor. Maktab, bog'cha, soliq sarg'ash muassasalari, maishiy xizmat, nima kerak bo'lsa hammasi bor. Bu aholi yashash punkti sanoat zonasi bilan bog'liq. Bu joyda odamlar uy-joyli ham bo'ladi, ishlay ham bo'ladi. Bitta viloyat o'zida mana mashinaqa 13 ta massivlar loyihasini qilganmiz. Mana e'tibor berilgan bo'lsanglar, mana hech qachon biz bunaqa ish qilgan emasmiz. Mana shu massivlarni bugun rejasi qilindi va shu rejalar butun vazirliklar bilan kelishildi. Mana mana shu tanlangan yerlar qishloq xo'jalik yerlarida bo'lmasligi. Keyingi masala og'ir masala, injener tarmoqlarni mavjudligi yoki bu masalada qulayliklar. Hamma aholi yashash punktlarimizda albatta gaz bo'yicha masala bor. Suv bo'yicha masala bor. Joy tanlayotganimizda albatta butun injener tarmoqlarga qulaylik ulash bo'yicha va albatta o'sha bugun odamlarni ish bilan ta'minlash masalalariga e'tibor qaratilyapti. Bu yil rejamiz albatta katta.